ozodlikning baliqchi tumani hokimligida ishlaydigan manbasining militsioner tanishining gapiga tayanib aytishicha beshinchi noyabr kuni tushdan keyin tuman ichki ishlar bo'limi oldida turgan damas avtomobilidan juda ko'p biometrik pasport va maxfiy hujjatlar o'g'irlangan militsiya xodimining aytishicha voqea shanba kuni soat to'rtlarda sodir bo'lgan noma'lum shaxs baliqchi tumani ichki ishlar binosi ro'parasida turgan damas avtomobilining orqa eshik va oynalarini ochib bir qancha pasport va ichki ishlar boshqarmasiga tegishli maxfiy hujjatlarni o'g'irlab ketgan damas mashinasining egasi viloyat tumanlariga doimiy hujjatlarni tarqatuvchi kuryer vazifasini bajaruvchi militsiya xodimi bo'lgan u ichki ishlar bo'limiga kirgan paytda ana shu voqea sodir bo'lgan dedi manba uning aytishicha o'g'irlik sodir etilgani aniqlangach zudlik bilan butun militsiya xodimlari oyoqqa turg'azilgan yo'qolgan pasportlarning bir qismi baliqchi tumani chinobod shaharchasidan oqib o'tadigan andijon kanalining qirg'og'idan topilgan qolgan hujjatlarni va o'g'rini qidirish davom etyapti toshkentdan ham maxsus qidiruvchilar kelgan dedi manba unga ko'ra militsiya xodimlari hozir asosan ikki xil taxmin asosida o'g'rini qidirishmoqda birinchisi bu oddiy o'g'irlik ya'ni korobkada bo'lgan hujjatlarni o'g'ri biror qimmatbaho narsamikan deb gumon qilib o'g'irlagan bo'lishi mumkin ikkinchisi esa biometrik pasport olish muammosiga duch kelgan shaxs shu yo'l bilan militsiya xodimlaridan qasos olmoqchi bo'lgan bo'lishi mumkin hozir qamoqdan chiqqan va militsiyaning doimiy ro'yxatida turadigan shaxslar ham so'roq qilinmoqda dedi hokimlikdagi ozodlik manbasi baliqchi tumanida istiqomat qiladigan davlat idoralaridan birida ishlaydigan boshqa manba ham shunday voqea bo'lganini tasdiqladi mana besh kundan buyon hamma joyni milisa bosgan aytishlaricha o'g'ri damas moshinasida bo'lgan ekan yakshanba kunidan boshlab yo'l harakati inspektorlari barcha damaslarni to'xtatib egalarini so'roq qilishni boshladi bir necha damas haydovchilarini ichki ishlar bo'limiga olib borib tergov qilyapti shuning uchun hozir ko'chalarda damas ko'rinmaydi haydovchilar mashinalarni haydab chiqishga ham qo'rqishyapti shu sabab yo'l kiralar ham qimmatlab ketdi chunki tuman aholisi uchun damaslar asosiy transport vositasi edi mana bugun ham tekshirish kuchli davom etyapti moskvich mashinalarni to'xtatib tekshirishyapti aytishlaricha o'sha damasning ortida moskvichni ham ko'rishgan ekan deydi davlat idoralaridan birining xizmatchisi baliqchi tumani ichki ishlar bo'limining o'zini tanishtirmagan mulozimi ozodlik bilan suhbatda shunday voqea bo'lganini inkor qilmadi ammo bu haqda ma'lumot berishdan bosh tortdi men bilmayman buni viloyat ichki ishlar boshqarmasidan so'rang dedi ichki ishlar bo'limi mulozimi andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasining navbatchi inspektori esa savolimizga javob bermay go'shakni ilib qo'ydi o'zbekistonda ichki ishlar idoralari hujjatlarining o'g'irlanishi juda kam kuzatiladigan holatlardan biri hisoblanadi